assalomu alaykum bugun oshxonamizda yozgi brinzali salat bu salatni tayyorlash uchun bizarga ikkita o'rtacha pomidor uchta bodiring to'rt işte beshta list salat bargi to'rtta qaynatilgan tuxum uch yuz gramm brinza mayonez kerak bo'ladi birinchi ishimiz yuvib tozalangan sabzavotlarni bodring pomidor salat bargilarni kattaroq kubik shaklida to'g'rab olamiz botring manda kichkinaroq bo'lgani uchun uchta oldim agar kattaroq bo'lsa ikkita yetadi pomidorni qattiqrog'ini tanlagan yaxshi o'shanda salatni aralashtirganda suvi kamroq chiqadi salat, salat bargini o'rniga ukrop solsa ham bo'ladi yoki boshqa ko'katlarni solsa ham bo'ladi Hamasini bir xil razmerda qilib kattaroq kubik shaklida to'g'rab olamiz man ishlatayotgan brini uyda tayyorlaganman o'zim xuddi tvorog qanaqa tayyorlansa xuddi shunaqa tayyorlanadi ko'rgan bo'lsanglar videosi bor kanalimda faqatgina sitaga solgandan keyin dokaga o'rab turib ustini qattiq narsa og'irroq narsa bilan bostirib qo'yiladi 2-3 soat turgandan keyin sekin olib холодильникa qo'yiladi keyin sutdan qo'ygan zardobiga tuz qo'shib tayyor brinsa ichiga solib qo'yiladi o'shanda yana ham mazaliroq bo'ladi mana salatimizni ham to'g'ri bo'ldi endi mayonez qo'shamiz man dressing qo'shyapman yaxshilab aralashtiramiz tabga qarab tuz qo'shamiz bu salatni aralashtirib bo'lib сразу dasturxonga tortish mumkin agar ko'p qolib ketsa ham suvlari chiqib ketadi pomidor botirinlarni hammaga yoqimli eshitdi ha xayr salomat bo'linglar